Dada, Malibuingizni burib, oldini yo'q qilib, labo qilib qo'ydim. Ha, zarar ko'rdi, yana mashinani urdingmi? Dada, наоборот, zo'ru, полоса ga kelganingizda bunday qilib qarab qo'yasiz, bosmadimmi deb. Ye, dadam yangi mashina olibdimi? Solishli ekan. Dada, Ha. Ruslan aka ukalari bilan urdi. Nima yuradi? Ko'ziga отвертка tiqib oldim. Uni nimaga shunaqa qiladimi? Choling beramisan. Dada, qarang, fint ko'rsataman. Yo, bolam, bolam. Hech narsa qilmadi. Ye, onangni. Dadammi? Men sizni ko'ryapman. Hormanglar, hormang. Ey, qochmang. Yuzingizni skrinshot qilib oldim ko'zimda. Ayam qiladi. Jon bolam, faqat ayangizga aytma, uyg'onma. Xohlagan narsangizni olib beraman. Rosa. Qaydan olding qo'lingdagini? Aytaman, ona aziz, dadamni bitta toltayda bitta qiz bilan ushlab oldi. Aytmayman deganim-ku. Aytaman, aytaman, gitasi yo'q ekan ichida. Men diskotekaga bormoqchi edim gitada, tufli bor joyga. Aya bitta toltayda bitta qiz bilanchi gaplashib turishgan ekan. Aytma, PlayStation beraman dedi. Yo'q deb sizga aytdim. Men echkimanda. Xotin, nima olib bering? Kitana win. Aya, fatality qiling.